haydovchilik guvohnomasi yo'qotilsa, ya'ni prava yo'qotilsa, uning dublikati qayta imtihon topshirib olinadimi degan savol so'nggi kunlarda keng muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Hattoki Telegram kanallarda ajoyib va g'aroyib maqolalar ham chiqib ketdi bu haqida. Tom joyidami o'zi? Nima emish? Prava yo'qolsa qayta imtihon topshirarmish. Bo'ldi de endi. Odamlarning ustidan kulish ham evi bilan-da. Yong'inda yonib ketsa-chi? Suvda cho'kib ketsa-chi? Gayida yo'qolsa-chi? Mabodo pasport yo'qolib qolsa, O'zbekiston fuqaroligiga qayta imtihon topshirib kirmaymizmi? Nikoh guvohnomasi yo'qolsa, ajrashib, qayta to'y tomosha qilib uylanarmiz balkim. Metrika yo'qolsa-chi? Chiqqan joyinga kirib qaytib chiq denglar endi. O'lim guvohnomasi yo'qolsa-chi? O'likni tiriltirib qaytadan o'lishni poylarmiz balki. Kimdan chiqdi bu gap? Tomin ketibdi, qaytadan soch o'stirib yopib ol. Ha do'stlar, mana shunday maqolalar ham hattoki mana shu mavzuga oid maqolalar chiqib ketdi. Demak, bugungi video roligimiz aynan mana shu prava mavzusi haqida bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Haydovchilik guvohnomasi yo'qotib qo'yilsa, guvohnomani tiklash uchun qayta imtihon topshirish talabi mantiqsiz tuyulsa ham, afsuski qonunchiligimizda aslida mana shunday talab bor. Xususan, Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 31 maydagi 908-son qarorida yo'qolgan milliy haydovchilik guvohnomasining dublikati nazariy va amaliy imtihonlar topshirilganidan so'ng berilishi nazarda tutilgan. Shuningdek, qarorga ko'ra o'g'irlangan, yong'in, tabiiy ofat yuzasidan va boshqa mana shunday sabablarga ko'ra yo'qolgan holatlarda esa qayta imtihon topshirish talab etilmaydi. Bundan shunday xulosa kelib chiqadiki, haydovchilik guvohnomasi uzrli sabablarsiz yo'qotilishi haydovchilik guvohnomasini olishdagi nazariy va amaliy imtihonlarni qaytadan topshirishga sabab bo'ladi. Demak, siz uzrli sabablarsiz uzrsiz yo'qotib qo'ysangiz, demak siz imtihon topshirasiz. Qizig'i shundaki, ushbu qoida 2018 yilgacha ham bor edi. Vazirlar Mahkamasining 2018 yilgacha amalda bo'lgan 1998 yil 19 oktyabrdagi 445-son qarorda ham yo'qolib qolgan haydovchilik guvohnomasining dublikati yo'llarda harakatlanish qoidalari bo'yicha nazariy imtihon topshirganidan so'ng berilishi, tabiiy ofatlar, yong'in, suv toshqini va shu kabi boshqa sabablarga ko'ra yo'qolgan taqdirda ham tegishli hujjatlar bilan tasdiqlangan holatlar bundan mustasno ekanligi belgilangan. Endi bunday mantiqsiz talab qonunchiligimizdagi mana shunday mantiqsiz talab qonunchilikka qanday maqsadni ko'zlab kiritilganligi esa bizga qorong'u. Ammo bunday qoidalarni saqlanib qolishi korrupsiya uchun yo'l ochilishi tayin. Ya'ni haydovchilik guvohnomasini yo'qotib qo'ygan haydovchi imtihonni qayta topshirishdan qochib, buni uzrli sabab qilib topshirilishi uchun tegishli tashkilotlar bilan korrupsion munosabatlarga kirishishi ham mumkin. Albatta, harakat qilishi mumkin. Uzursiz sababni uzrli sabab qilib harakat qilishi ham mumkin. Masalan, haydovchilik guvohnomam, pravam hamyonimga qo'shilib yo'qolib qoldi, kashelogimga qo'shilib yo'qolib qoldi. Yoki bir boshqa. Mana shunday uzursiz sababni uzrli sabab qilib tasdiqlatish uchun ichki ishlar xodimlariga pora berish ham mumkin ba'zi. Bu esa chuqur o'ylamasdan qabul qilingan qoida natijasida fuqarolarni ma'muriy va jinoiy harakatlar sodir etishga undaydi. Shuningdek, mazkur talab bugunga kelib o'z ahamiyatini yo'qotganini ham aytib o'tishimiz shart. Hozirga kelib bu narsa ahamiyatini yo'qotgan sababini tushuntirib o'taman. Ya'ni 2022 yil 1 martdan boshlab kuni kecha chiqqan qonunga asosan biometrik pasport yoki ID kartasi bilan yurgan o'sha biometrik pasport ID kartasi bilan yurgan haydovchidan prava taqdim qilinmasligi, haydovchilik guvohnomasi taqdim qilinmasligi, ya'ni haydovchilik guvohnomasining mavjudligi GAI xodimini plansheti orqali bazadan tekshirilishini bilan belgilanadi. Ya'ni o'sha GAI haydovchilik guvohnomasi bo'lmasa ham uni bazadan bor yo'qligini bemalol bila oladi. Aynan mana shu kuni kecha kuchga kirgan ushbu qoida yo'qolgan haydovchilik guvohnomasini dublikatini olishga ehtiyoj qoldirmaydi. Va endilikda haydovchilar yonida shaxsini tasdiqlovchi hujjati bilan ham avtomobilni boshqarishi mumkin. Ushbu holatlar, ushbu asoslar, ushbu sabablar ham imtihonlarni qayta topshirish talabini qonunchilikdan chiqarib tashlashga asos bo'lishi kerak. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.